Demak, o't pufagi. O't pufagi Vesica biliaris. O't pufagini demak bizlar ko'radigan bo'lsak, umumiy jigarning ostki tomonida, demak, o'ng bo'lakda va kvadratsimon bo'lagining orasida joylashadi. Lobus quadratus va lobus demak Dexter tarafida ko'ramiz asosiy qismini va bu yerda o'tni 3 ta qismi tafovut qilinadi. Birinchisi fundus vesica biliaris. Bu demak o'tning tubi, corpus vesica biliaris o'tning tanasi va collum vesica biliaris bu o'tning demak bo'yinchasi deb aytiladi. Bu 3 ta qismi o'tni va keyingisiga o'tadigan bo'lsak, o't yo'li bor. Ductus cystus deyiladi, ya'ni o't yo'li spiralsimon shaklga ega. Va bu yerda o't yo'li to'g'ri bizlarda qo'shilib ketyapti. O'sha ductus hepaticus ham umumiy o't yo'liga demak bizlarda qo'shilyapti va umumiy o't yo'lidan o't suyuqligi o't pufagiga tushadi va konsentratsiyasi o't pufagida oshadi. O't pufagini vazifasiga demak o't suyuqligini konsentratsiyasini oshirish keladi, lekin o't pufagi o't suyuqligi ishlab chiqarmaydi. Va o't pufagidan pastki tomon tushganda demak bizlarda ductus halidocus umumiy o't yo'li bizlarda umuman o't yo'li hosil bo'lyapti va o't yo'liga e'tibor qiladigan bo'lsak, aynan mana shu joy 12 barmoqli ichakning papilla duodenalis majori, ya'ni katta so'rg'ichi, 12 barmoqning katta so'rg'ichiga e'tibor qilayotgan bo'lsalaring, bir vaqtni o'zida ham o't yo'li quyilyapti, jigardan kelayotgan. Ham demak bu yerda ductus pancreas, demak me'da osti bezidan kelayotgan me'da osti bezining yo'li qo'shilyapti va bu yerda asosiy mushaklarni ko'rishimiz mumkin. Birinchisi demak musculus sphincter ampulla gepato, demak umumiy olganimizda demak o't yo'li va o't pufagini o'zini demak musculus sphincter ductus pancreas, demak o't demak yo'lini sfinkterini qisqaruvchi mushagini, demak sfinkterini muskulini ko'rishimiz mumkin. Yuqorida esa xuddi shunaqa muskul o't yo'lida ham bor. Demak me'da osti bezidan tashqari va bular galma-galdan demak bu mushak qavati galma-galdan qisqarib kengayib o't suyuqligini 12 barmoqli ichakka demak doimiy ravishda quyib turadi.